Assalomu alaykum. Hisori Arashan qo'ylarni yaxshi ko'radigan do'stlarimizga. Hamma qo'zi unaqa, qo'zi bunaqa deyishib, qo'zilarni maqtayapti. Qayta qolmagan kichkina kichkina qo'zilarni ham palondaqa, pistondaqa deyapti. Sal rangi qizarib qolsa yo bir sarg'ayib qolsa Arashan ekan, unaqa ekan, bunaqa ekan deyapti. Akalar, sizlarga Arashanni qo'zini zo'rini ko'rsataman. Bir ko'rib baho berib qo'yasizlar, xudo xolasa. Yuringlar, ko'rsataman. Кличка si Simba. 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 Ma, Simba. Kel, ma ko'rsat. Kel. Ma Simba. Кличка si. Ma, chiq Simba. Chiq, chiq. Mehr barini shunga berilgan, xudo xolasa Simbamiz mana. Inshaalloh mana qo'zi mana. Qo'chqor bunaqa bo'ladi, qo'zi qo'chqor akalar. Baho berib qo'yasizlar, layk bosib qo'yasizlar, obuna bo'lishni unutmanglar. Mashalloh deb. Mana akalar, Simbamiz inshaalloh katta bo'lib qoldi. Bizlar ham ancha серьезный bo'lib, inshaalloh yaxshi qo'chqor bo'lyapti inshaalloh. Bir oylik bo'ldi. Ko'rib olinglar akalar, mana bunaqa bo'ladi qo'chqor. Mana qo'zi. Qo'zini tinig'i. Ko'z tegmasin, mashalloh deb qo'yasizlar. Подписка bo'lib, YouTube kanaliga o'tib ham, YouTube kanalida ham videolar qo'yyapmiz. Bemalol o'tib ko'raverasizlar. Mana akalar. Mashalloh deb qo'yasizlar. Zo'rlari bizda bo'ladi akalar. Chalg'ish yo'q, chetdamiz.